Menga xasta olib keldingmi? O'zingga suyansam bo'lmasmi, bolam? Bolam, tugayapman chog'i. Bildingmi? Ketsam senga og'ir bo'lmasmi, bolam? Bolam, qo'llarimda qolmadi mador. Bolam, oyog'imda quvvat qolmadi. Bir kun sog' o'tirsam 7 kun bemor. Ko'rgulik suratu savlat qolmadi. Bolam, ko'zlarimda xiralashdi nur. Ko'ksimda ilvira tugayapti jon. Bolam, salomingni eshitmoq huzur. Bolam, yuzlaringni ko'raman qachon? Bolam, kelishingdan ketishlaring tez. Bu dardu bezorga didoring malham. Yo'lingga ko'z tikib kutsam u har kez. Bolam, menga aytar gaping buncha kam. Didasi qattiqu, zardasi og'ir. Dunyoning ishidan ortmagan bolam. Do'stu begonaga yetgan vaqti bir qo'ng'iroq qilishga yetmagan bolam. Ko'nglim uzilmaydi. Ko'zim ussam ham. Uyog'i oz qoldi. Bildingmi, bolam? Qo'lingdan tutay deb qo'llarim cho'zsam. Menga xassa olib keldingmi? Bolam.